kanalimizga xush kelibsizlar. Biz bugun yubqa tayyorlashni ko'rsatib beraman sizlarga. Yubqa tayyorlash uchun 1 kg un, suv, 100 g tuz kerak bo'ladi. Hozir men un solaman, keyin tuzni sola olaman va qorishtirib xamir tayyorlayman. Xamirimizni bo'sh ham tayyorlamaysizlar, qattiq ham normal xamir tayyorlay olasizlar. Buni biz mishokka o'rab 20 minut qo'yib qo'yamiz. Xamirimiz tayyor bo'lguncha hozir sutini tayyorlay olamiz. Buning uchun bizga mana 800 g sut, 250 g qaymoq, sariq yog', keyin oq yog' kerak bo'ladi. Bilan qaymoq qaynagandan keyin oq yog'imiz solamiz 2 piyola. Keyin mana shu sariq yog'imni o'zim xohlaganim uchun solaman. Sizlar ham solsanglar shirin bo'ladi. Mazasini keyin ko'rasizlar. Mana shu yog'ini ham solib yuboraman. Ana xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Xamirimizni mayda bo'laklarga bo'lib, buni yaxshilab zivala qilib, terib chiqamiz va ustini mishok bilan yopib, 10-15 minut dam oldiramiz. Gardashi davron ayrdi yuz diyorda
dam oldi. Mana shu balachalarni olib, yoyib chiqamiz. Pishiradigan tovam bor, spetsialni katta tova. Gazni yoqamiz, tovani qizitamiz va o'sha yoygan xamirlarimni pishirishni boshlaymiz. Mana xamirni qo'ydim, orqa taraf qizordi, og'daramiz. Qizorgan tarafiga mana shu tayyor bo'lgan masalliqni qo'yib, yoygan xamirimizni ustiga yopamiz. Shunday ketma-ket qilib, og'darib, qizorgan tarafga xamirni qo'yib pishiraverasiz. U endi o'zingizga bog'liq. 6 qavat qilasizmi, 7 qavat qilasizmi? Yuqalarimni oldim. Mana o'g'amdan keyin qatlab ko'rsataman sizlarga. Qanday qatlaysizlar? O'zlaringiz bilasizlar, mana shunday qatlayapman. Mana buni sizlarga yoqadi degan umid qilaman. Juda ham shirin bo'lgan. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, obuna bo'lib qolinglar. Kanalimizga